Bugun stilistlarimni xursand qilaman, ajoyib gullarni ularga taqdim qilmoqchimiz. Ana olamiz. Bu gullarni bizga Islomjon Flowers do'konidan berishdi, o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mana ularga. Otajonim, bilasiz, qurib qo'ymayman sizni. O, muhabbat iftorga tushdingiz. Iftorga tushdingiz, mana gullar, gullar mana. Nima deysiz? Mana qizimizga ham beramiz. Qizimizni oyingizga ketmasa, yoki qo'lingizga qolib berib olasiz. Ha. Mana oling, oling otajonim, siz bugun zo'r ishladingiz. Sizga beraman. Talantlaringizni yuqsan yana. Olasiz. Mana orqa taraf, old taraf, olinglar. Opajon uzatib yuborasiz, uzatib yuborasiz mana. Ko'ryapsizlar, hammani xursand qilaman. Xursandmisizlar, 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 xursandmisizlar. Opajonim, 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 opajonim. Mana oling, sizga mana shu guldasta qarang, zo'rligini. Ko'rdinglarmi? Bizda bahor bayrami. Navro'zdan oldin biz Navro'zni nishonlayapmiz, ko'ryapsizlarmi? Bizda har doim bayram bo'ladi. Endi bu hammaga yetadi. Kim yetmadi? Opajonim, dardlashgani keling. Opajonlarim, mehribonlarim. O! O! Hozir mana hozir beraman. Ko'rmay qoldi. Bilay, bilay, bilay. Hamma yetadi, hamma yetadi. Вот, bosh opam, bosh. Energiya, energiya, opajonim. Oling, bu yoq, bu yoq, bu yoq. Va yana bitta stilistimiz. Hammaga yetdimi? Hammaga yetdimi? Hammaga rahmat, salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.